Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Bavariya Gavi bilan bog'liq vaziyatni kuzatmoqda. Bavariya Barcelona yarim himoyasi Gavi'ga qiziqish bildirmoqda. 18 yoshli futbolchi 30-iyungacha asosiy jamoa a'zosi sifatida ro'yxatdan o'tmasa erkin agent sifatida ketish huquqiga ega. Bavariya 100% ga e'tibor qaratgan. Ular vaziyat qandayligini biladi, lekin hozircha chuqur aloqalar bo'lmagan. Ehtimol kelajakda bizni nimadir kutayotgandir, ammo hozircha hech qanday muzokaralar yo'q deb yozadi jurnalist Florian. Tottenham Barcelona himoyachisini to'liq sotib oladi. Tottenham Kataloniyaning Barcelona klubidan markaziy himoyachi Clement Langley'ni to'liq sotib olishga yaqin turibdi. Bu haqda Ispaniyaning Sport nashri xabar bermoqda. Manba bergan xabarga ko'ra, Antonio Conte ishdan bo'shatilganiga qaramay, Tottenham o'zini professional darajada ko'rsatgan fransiyalik himoyachini jamoada olib qolmoqchi. To'lov miqdori 14 million yevro bo'lishi kutilmoqda. Eslatamiz, joriy mavsumda Langley Tottenhamda 1 yillik ijara asosida o'ynadi. Oxir-oqibat shpollar rahbariyati himoyachini doimiy ravishda sotib olish kerak degan xulosaga keldi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kod orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Bellingham transferdan voz kechadi. Madridning Real klubi Dortmundning Borussia klubi yarim himoyachi Jude Bellingham uchun transfer narxi juda yuqori bo'lsa, kurashni tark etishga tayyor deb ta'kidlamoqda AS. Manbaga ko'ra, madridliklar 19 yoshli angliyalik futbolchi uchun 120 million yevrodan ko'proq to'lashlari kerak bo'lsa, uning uchun kurashdan voz kechishga tayyor. Chunki bu pulga to'pirar hujumchi sotib olish mumkin. Futbolchiga Madriddan tashqari Liverpool va Manchester City ham da'vogarlik qilmoqda. Bellingham joriy mavsumda Dortmundning Borussia klubi safida 34 o'yinda maydonga tushib, 10 gol urdi va 6 golli uzatmani amalga oshirdi. Transfer Market portali uning narxini 120 million yevroga baholamoqda. Messi kelajagi borasida tanlov qildi. PSG hujumchisi Lionel Messi kelasi mavsum uchun rejalar haqida bir qarorga keldi. Marca nashri xabariga ko'ra, 35 yoshli argentinalik futbolchi parijliklar bilan 2024-yilning yoziga qadar yangi bir yillik shartnoma imzolashga qaror qilgan. Shu tariqa futbolchining Barselonaga qaytishi amalga oshmaydi. Shundan so'ng hujumchi MLS'ga ko'chib o'tadi va u yerda Inter Miami'da o'ynaydi. Lionelning PSG bilan amaldagi shartnomasi shu yilning iyun oyi oxirida yakuniga yetadi. Jahon chempioni joriy mavsumda klubi safida 32 o'yinda maydonga tushib, 18 gol va 17 ta samarali uzatmaga mualliflik qildi. Ronaldoning Manchester Unitedda amalga oshmagan niyati ma'lum bo'ldi. Hujumchi Cristiano Ronaldo Manchester Unitedda bo'lganida jamoa sardori bo'lishni istagan. Ispan nashri xabariga ko'ra, 2021-yilda portugaliyalik o'sha paytdagi jamoa bosh murabbiyi Ralf Rangnickdan sardorlik bog'ichini berishni so'ragan. Manbaning xabariga ko'ra, germaniyalik murabbiy Cristiano'ning iltimosini rad etgan va chap qanot himoyachisi Harry Maguire'ni qizil vizlar sardori sifatida qo'ygan. Ronaldo o'tgan yilning noyabr oyi oxirida janjal bilan Mankunaliklar klubini tark etgandi. Yanvar oyida Cristiano Saudiya Arabistonining Al Nassr klubi bilan shartnoma imzolagan edi. Napoli yetakchisi klub bilan shartnomani uzaytiradi. 22 yoshli Kvaratskhelia Napoli'da qolishga qaror qildi. Bu haqda Foot Mercato nashri xabar tarqatdi. Yangi bitim 2028-yilgacha amal qilishi ko'zda tutilgan. Shu bilan birgalikda Wingerning maoshi ham oshiriladi. U endilikda yiliga 4 million yevro oladi. Kvetcha APLning bir qator klublari e'tiboriga tushgan. Uni qo'lga kiritish uchun harakatlar boshlangandi. Ammo endilikda gruziyalik futbolchi uzoqroq muddat Neapolliklar safida qolishi mumkin. Avvalroq Kvaratskhelianing o'zi Realda o'ynash orzusi bor ekanligini aytgandi. Madridliklar ushbu transferni amalga oshirishga shoshilmayapti. Sababi o'ng qanot hujumida jamoaning muhim futbolchilaridan Vinicius bor va u mavsumni juda yaxshi kayfiyatda o'tkazmoqda.
Bugün sizler yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklari shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.